Assalomu alaykum. Men bugun TMS magnit stimulyatsiyasi muolajalari qanday olib borilayotganligi haqida ma'lumotlar bermoqchiman. Bu apparat Surxondaryo viloyati Termiz shahrida Dildora klinikasida ish faoliyatini olib boryapti. TMS magnit muolajalari o'tkazilyapti. Bugun TMS magnit muolajasi Down sindromi bilan kelganlarga qanday qo'yilish kerakligi to'g'risida ma'lumot beriladi. TMS magnit simulyatsiyasi bu miyaning aniqlangan joylarini magnit impulslari yordamida stimulashdir. Down sindromida esa osmotr qilinadi, ega tushiriladi, analizlari ko'rib chiqiladi, suhbatlashib ko'riladi. Unda Down sindromi bilan kelganlarda qanday ko'riladi? O'zini qanday tutishi, nutqi qanaqa ekanligi, xotirasi qanaqa ekanligi hammasi hisobga olinadi. Miyaning kerakli joylarga nerv hujayralari aktivligini oshirish, rag'batlantirish uchun qisqa magnit impulslari yuboriladi. TMS magnit stimulyatsiyasi Down sindromida kognitiv va nevrologik funksiyalariga ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Xotira, diqqat, nutq funksiyalarining yaxshilanishiga yordam beradi. Down sindromida miyadagi hujayralar o'rtasida aloqalar kamroq bo'lishi mumkin. Down sindromida miyadagi hujayralarning o'rtasidagi aloqalar pasaygan, kamroq bo'lishi mumkin. Mana shu tomonlarga ham, mana shu jihatlarni ham hisobga olinadi. O'shalarga ham TMS magnit simulyatsiya nastroyka qilinib qo'yiladi. TMS mana shunday holatlarda miyada neyroplastiklikni kuchaytirib, miya funksiyasini yaxshilashga yordam beradi. Agar harakat sistemasida kamchiliklar bo'lsa, u harakat sistemasiga ham miya magnit impulslari yuborilib, ma'lum joylariga, miyaning ma'lum joylariga, aniqlangan joylariga magnit stimullarni yuborish orqali harakat sistemasining kamchiliklarini ham yaxshilashga yordam beradi. Nimada TMS magnit simulyatsiyasida vrach, nevropatolog, TMS mutaxassisi